Assalomu alaykum azizlar. Bugun sizlar bilan Koreyaning juda ham ajoyib bir brendlaridan biri bo'lgan Dr. G kompaniyasiga tegishli bo'lgan Ridde Blemish kremi haqida gaplashamiz. Bu Ridde Blemish Koreyaning juda ham mashhur namlantiruvchi kremlaridan biri hisoblanadi va bu nima uchun juda ham mashhurligining sababini hozir sizga aytib o'taman. Azizlar, bu krem 70 mg'dan iborat va bittasi bemalol 5-6 oy davomida bemalol yetadigan kremlardan biri hisoblanib, bu faqatgina namlantirib qolmasdan sizni yuzingizni sovuq qilib qo'yadigan, ya'ni qizarib yuradigan terilar uchun ham juda ham bu yaxshi narsa va undan tashqari teri stress bo'lsa ham juda ham yaxshi narsa. Agar siz shahar joyda yashasangiz, tashqi muhitdan, ya'ni mashinalarni tutuni bo'lsin, ob-havo bo'lsin, boshqa narsalar, o'shalarni terizni tinchlantirish uchun bu krem ayni siz uchun rosa sevimli va mazali, judayam bir maza krem. Mana hozir ochib ko'rsatyapman, ichida qancha qolganini ko'ring. Pashta qolmadi, men ishlatib tugatdim uni. Hidiyam judayam ajoyib. Kremni o'zi sketka bo'lmagan vaqtda $22 to'g'ri keladi. Sketka bo'lgan vaqtda olsangiz $16-15 atrofida olsangiz bo'ladi va undan tashqari ba'zi bayram kunlariga to'g'ri kelib qolsangiz aynan $20 atrofida shundan ikkita olsangiz bo'ladi, ya'ni 1 plus 1 ga olsangiz bo'ladigan vaqt bo'ladi. U doim ham bo'lmaydi, bularni hammasi o'zi mavsumi bor. O'sha mavsumga to'g'ri kelib qolsangiz, albatta shunaqa sketka yoki 1 plus 1 laga sotib olishingiz mumkin bo'ladi azizlar. Endi kremni sizga ko'rsatadigan bo'lsam, krem shunaqa rangda. Yuzingiz buni qo'yishingizdan oldin yuzingiz toza bo'lishi shart, ya'ni yuvilgan, qurigan bo'lishi shart. Yuzingizga agar sizda tonerli pechchalar bo'lsa, tonerli pechchalar bilan yuzingizni artib olib, keyin serumlar qo'yib, keyin bu kremni qo'ysangiz ham bo'laveradi. Agar yo'q, faqat shu kremni o'zi bor menda desangiz, bemalol shu kremni o'zini ham olib ishlatsangiz bo'ladi. Mana azizlar, yuzingizga qo'yganingizda aynan mana shunday qilib turadi va hech qancha vaqt o'tmay, uzoq bilan bir 10 daqiqa atrofida bu sizni yuzingizni terisiga biroz shimiladi. Shimilgandan keyin sizni yuzingizni qandaydir instant beradi, ya'ni bir onlik birdan yuzingizni biroz tortilganini sezasiz va yorqinlashtirib qo'yadi. Rosa sevimli bir anaqa krem va yuzingizga qo'yganingizda yuzingizni muzlatadi. Rosa judayam yoqadigan menga kremlardan biri. Yuzingizga kremni qo'yib olganingizdan keyin xohlasangiz ikki barmog'ingiz bilan, xohlasangiz qo'lingiz bilan shunaqa qilib sekin yuzingizga biroz urib chiqsangiz, bu sizni terizga yanada yaxshi yedirilishini ta'minlab berasiz azizlar. Bu kremni butun yuzlar uchun, quruq yog'li yog'siz hamma yuz uchun tavsiya qilaman. Erkak ayol hech birini yuz terisini tanlamaydigan ko'rinishi juda ham shirin bo'lgan bir kremlardan biri hisoblanadi. Sotib olgan bo'larmidim? Sotib olmagan bo'larmidim yokida? Azizlar, agar ilojim bo'lganda mana shu uyimni shu krem bilan to'ldirib qo'ygan bo'lardim. Rosa sevib ishlatadigan bir kremlardan biri, chunki rosa yaxshi ko'raman va namlantiruvchi kremlarni o'zi sevaman azizlar, chunki u terizga ishonilmas darajada taranglik beruvchi, terizni yorqinlashtiruvchi, yoshartiruvchi bir kremlardan biri hisoblanadi azizlar. Esingizdan chiqmasin, Dr. G kompaniyasiga tegishli bo'lgan Ridde Blemish degan bir krem hisoblanadi. Ko'rinishi ham shunaqa shaklda shiringina dumaloqqina bir kremlardan biri. Endi bu kremni ochilgandan keyin 12 oy davomida ishlatsangiz bo'ladi. Masalan, siz kamroq ishlataman, 3 yil ishlataman deb o'ylamang. Kam ishlatsangiz ham 12 oydan keyin ishlatolmaysiz, ko'p ishlatsangiz ham 12 oydan keyin ishlatolmaysiz. Sababi ochildi, mana qopqog'ini men ochdim. Ochgan kunimdan boshlab 12 oygacha muddati o'tarli. 12 oydan keyin bu shunchaki musulga ketish kerak bo'lgan bir mahsulotga aylanadi. Sababi bu teriza 12 oydan keyin terizga umuman boshqa reaksiyalar berishi va sizning yuz terizingizga juda ham katta bir zarar berish ehtimoli katta bo'lganligi uchun juda ham sirogiga qaragan holda ishlatishni tavsiya qilaman. bo'lardim azizlar. Azizlar, agar sizlarda yanada savollar tug'iladigan bo'lsa, kommentariyalar qoldirib, Instagram, Telegram kanallarimga bemalol murojaat qiling azizlar. Azizlar, endi bu kremning asosiy vazifasiga keladigan bo'lsak, terini yoshartiruvchi, taranglashtiruvchi, terini
in ana kadar gelmedi. Birinci kağıttan ikinci kağıt otar kısımlar geçe yitim var. Yani hısılatı var. Terinizde kanca tarayın kıyanı sarı. Sizde acilleriz yayılıp var. Ve sizin anca yaş korsatışı için sebep veri ucu bir kremlerden bırak sablanadı azizler. Sotvalin o zizem kıskalasız bunu azizler. Videomu kurganız için teşekkürler. Yeni videomda görüşünce hayır.